Silashini ko'p bilmay qoldi. Alloh omad berib insonga. Mana to'yimiz, ayollar o'tayotgan to'ylar. Qara ko'pchilikni ko'ringlar. Bemalol hamma joy o'tirib osmonga. qancha erkak mayli guvoh mana. Ba'zi do'stlar chiqib osmonga. Endi bizni ko'rmay qo'ydi. Ko'rmagan Yaxshilar omon esasizlar. Yaxshimi? Yaxshisi. yıllar ondan geçip tuttuğum taşlar. Adam oldu mu? Oldu. Arap oldu mu? Tuttuğum taşlar. Hayattan işler tutmaz boşlar. Recep aka qandaydingiz mana? Bugun ayollar yo'q to'yotayapti. Voy, mana da zo'r bo'ldi. Ana erkaklarga ayollar qo'shilmay, aralashmay, bir ыңгай erkaklar bo'lgan bu yaxshi bo'ladi-da. O'z ayol to'yi bo'ladi, erkak to'y bor. Bu azangas erkaklarga ayollarga emas. Burun yo'q edi o'sha, endi chiqdi. Endi ayollar yuriyapti. Xudo xolasa joyiga tushadi ayollar ham. Aqlli hamma ayol ahmoq emas. Ayollarimiz aqlli, ayollar ko'p. Xudo xolasa joyiga tushadi. Endi yoshlarni ko'proq chiqyapti, Xudo degani bor, shularga endi mayli joyiga tushib qolar Xudo xolasa. Mana qanday chiroyli to'y bo'lyapti.